Keyin klientimizni H сердечко ekan. Коричневый dan 5 metr. Bundan 5 metr. Mana bu. Rasmga yaxshi ololmaganman, mana qarang. Realda qanaqa chiroyli, сочный. Hop. Yashildan 5 metr. Mana. Yer. Keyingisi 7,5 metr. Tayyor. Bonus ketyapti. 15 metrdan ko'p material olgan klientimizga bitta kasting qo'shib turdik. Lekin burada 15 metrdan ham juda ham ko'p va mana bizda oxirgisi qolgan. Biz bu klientimizga boshqa yo'l qilamiz hozir. Bir kesib qo'ying. Ключ li набор. Ichida har xil ish uchun mo'ljallangan. И 5. Material tayyor endi. 5 сердечко atrofida anaqa narsalar bor ekan. Bu Andijon shahari o'zida ekan. 90 lik 621. Bu yog'ini bilmaysiz. Chunki videoni kesib yuboraman hozir. Yopishtiramiz. Meshkavinali ip. Ziqni olib ketaman bor. Boya oldingi klientimizga ko'proq kesuvdim. Kap kesdim. Bilan boradimi bilmayman, chunki baribir bular boshqa paketga solinadi. Buyursin.